Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Rahmat. Ishlayapsizlarmi? Xudoga shukr. Agro Rishton ta'mir servis MChJ rahbari Nurmatov Mirzolim aka kerak edilar. Men aka. Men Bog'dod tumanidan Pirimberdiyev Alisherman. Ijtimoiy tarmoqlar faoli, shu o'zimni bloglarimni, sahifalarimni yuritaman. O'zimizga yarasha auditoriyamiz bor. Bu Bog'dod tumani, keyin boshqa tumanlar, respublika kerak bo'lsa eshitadi. Shunga agar rozi bo'lsangiz sizga beradigan bir ikkita shu soha bo'yicha toza hudud, shu chiqindilar bo'yicha savollarimiz bor edi. Buni ijtimoiy tarmoqda ham yoritamiz. Shunga bir siz bilan gaplashaylik deb qo'ng'iroq qilib turdim aka. Zo'r sizda. Yaxshi bo'lardi. Shunga aholidan tushib turgan savollar, muammolar bor-da. Shunga siz agar javob bersangiz, u ko'pchilik buni eshitadi-ki, o'ziga to'g'ri xulosa chiqaradi, bilmaganini biladi. Tushunmay turganiga bir shundan sizdan ma'lumot oladi, siz javoblaringizdan. Zo'r. Savollaringiz qanaqa savollar endi? Aka, Bog'dod tumani boshlig'i Sherzodbek degan ismini bilaman, familiyasini bilmayman. Bog'dod tumanida kim rahbarlik qiladi hozir? O'sha Sherzod Abnazarov. Sizni mana Agro Rishton ta'mir servis MChJ nechta hudud, nechta tumanda xizmat qilasizlar? 5 ta tumanga 22-yil davlat xususiy sherikchilik to'g'risidagi tender g'olib bo'lib 7A bitim bo'yicha ishlaymiz. Yaxshi. Bog'dod tumanida Sherzodbek familiyami, otchestvosini aytib o'rasizmi? Abdunazarov Sherzod. Abdunazarov Sherzodbek, Bog'dod tumani rahbari. Men asosan hozir Bog'dod tumani bo'yicha savol beraman sizga. Bog'dod tumanida ishchilar soni nechta o'zi? Ishchilar soni majburiyatimiz bor. Ishchilarni ishga yangi ish o'rini jalb qilish, saqlash bo'yicha. 611 ta ishchi o'rni jalb qilishimiz kerak biz va saqlab turishimiz kerak. Shundan endi 100 dan oshiq, 120-130 ga yaqin ishchi shtati bor tumanda. Hozirgi kunda 60-70 ta shunaqa ishlaydi. Bo'sh ish o'rinlari bo'yicha doimiy nimaga chiqyapmiz, mehnat bandliklariga ish o'rnini to'ldirish bo'yicha. Hozirgi kunda demak Bog'dod tumanida nechta ish o'rini, bo'sh ish o'rin bor, vakant? 100 ta ish o'rni bor. Hozir yana yangi shtatlar ochganmiz, shuni hisobiga 100 ta bo'sh ish o'rni bor. Buni e'lonlarini beryapmiz endi ishga jalb qilish bo'yicha. Endi u e'lonlarni ko'pchilik ham kirib yo tanishib boshqa qilishga imkoniyati yo'q, tushunmaydi. Shunga qanaqa lavozimlarga keyin oylik ish haqi, eng hammani qiziqtiradigan narsa oylik ish haqi nech puldan nech pulgacha, shuni qisqa qilib aytib o'tib ketsangiz aka. Hozir bizda eng ko'p oyliklarni KPI tartibida bu yildan joriy qilib qo'ydim. Haydovchilarda oyligi 7,5 milliongacha, yuklovchilarda 6 million, 6,5 milliongacha eng ko'p oylik oladigan. Hudud inspektori lavozimini shtatini joriy qildik. Har bitta hududga bittadan, ikkitadan. Bularning oyligi biriktirilgan hududini yoki MFSini xatlovini qilib bersa, bizga aytgan tartibdagi xatlovni qilib bersa, oson tartib endi bu. 5 million pul beryapmiz, 5 milliongacha oylik beryapmiz. Mehnat shartnomasi bilan как положено shartnoma tuziladi. Yaxshi, bu shu ishga kirmoqchi bo'lgan talabgorlar, shu ishga qiziqqanlar qayerga borib kimga uchrash kerak? Agar to'g'ridan to'g'ri o'zlaring bilan nimaga chiqish uchun? Endi tumandagi bo'ladigan bo'lsa yoki boshqa bo'lsa, men nomerimga qilgan nomeringiz bo'yicha 5 ta tumanda murojaat bo'lsa ko'taraman, lekin Bog'dod bo'yicha Sherzod nomerini bersa, Sherzod uchrasa qabul qiladi. Bo'ldi. Bo'lmasam Sherzodbekni men nomerini nimamda yozib ketaman ilova qilib. Yaxshi, ishchilar soni, bo'sh ish o'rinlari nima qildik? Texnika nechta texnika xizmat qiladi Bog'dod tumanida? Bog'dod tumaniga hozir 17 ta ekan texnikasi bor, 17 ta. Bundan tashqari hozir yangi texnika xarid qilish bo'yicha men o'zim Xitoyga borib keldim. O'tgan oyda shartnomalarni qilib keldim. 30% liklar bo'yicha ishlayapmiz hozir o'tkazib. 20 ta anaqa elektr musravos olib kelyapmiz.
26 milliardgami shunaqa. Bu 20 ta faqat Bog'dod tumani uchunmi yo 5 ta hududga? Hozir bu birinchi etapda olib kelib, endi ma'nan eskirgan mashinalar bular, hali kunda buziladi. Chunki bular 13-yilda chiqqan mashinalar ham bor-da hali. Shuning uchun bular уже ma'nan eskirib bo'lgan, bularni avtoparklarni yangilash bo'yicha birinchi etapda olib kelaylikchi, har bitta tumanga 5 ta qilib. Keyingi etapga maqsad shu, yangilab yuborish, elektrga o'tkazish mashinalarni. Yaxshi, bizga mana общий xizmat 5 ta hududga xizmat qilaman deyapsiz, xizmat qilyapsizlar ekan 2022-yildan, 2022-yildan. 2022-yilda siz Bog'dod tumani tenderda yutib olganingizda, o'sha qabul qilib olganingizda Bog'dod tumanida chiqindilar nimasi qanaqa ahvolda edi? Hozir qanaqa ahvol keldi? Kelajakda nimalar rejalashtiryapsiz? Mana hozir yetib o'tdingiz, yangi texnikalar shartnoma qilib keldim dedingiz. Shu tartibga solish bo'yicha qisqa qilib aytsangiz shuni ham. 2022-yilgacha bu tashkilot Toza hudud davlat o'tar korxonasi nimasida bo'lgan, qaramog'ida bo'lgan. Undan keyin tenderdan keyin xususiy sektorlarga davlat xususiy sherikchilik asosida berdi. O'sha paytda oddiy misol, Bog'dod tumanida chiqindilarni olib ketgani uchun aholidan yig'iladigan, tushadigan tushumlar bir oyda 40 milliondan 60 million so'mgacha bo'lgan. Hozirgi kunda misol uchun 700 millionga chiqqan. Oyiga o'rtacha 700 million. O'rtacha 700 millionga chiqqan. Bundan tashqari chiqindini olib chiqib ketish miqdori ham ilgari bitta mahallaga kirib ko'chani boshini tozalab chiqib ketilardi. 4 tonna, 5 tonna musor olinardi. Bir kuniga bo'lsa 20-30 tonna musor olib chiqilardi bir kunda. Hozir salkam oyoq bu yoq bo'lib 100 tonna chiqindi har kuni Bog'doddan olib chiqilib, chiqindi poligoniga joylashtirilyapti. Xizmat ko'p, chiqindilarni ko'p olib chiqayotganligimiz, xizmatni qamrovimiz kengayganligi. Ilgari faqat bitta ko'chani o'zida yurilardi. Mahalla raisi pechat bosib berardi, tozalandi, bo'lib qolaverardi mahalla. Hozir endi unaqa bo'lmayapti. Texnikalarda GPS qurilmasi borda. O'sha eng chekkadagi odamning uyidan ham eshigini tagidan o'tmasangiz, unga natijasi ham ketmayapti. Shuni hisobiga talab, taklif shunaqa nima bo'lib qoldi. Xizmat zo'r qilsak, tushum ham yaxshi bo'lyapti. Bundan keyin rejalar bor. Hozir yana bir 5 ta, 6 ta mahalla, qamralmagan mahalla bor uzoq hududdagi. Yangi texnikalarni olib kirishimiz bilan bularda ham xizmatini yo'lga qo'yamiz. Tumanda hammani mana shu sanitar tozalash xizmati bilan ta'minlaymiz. Xo'p, mana ko'pchilik aytib qoladi, murojaat qilib, biz shaxsan men shartnoma qilmaganman deydi. Shunaqa desam, biz umumiy qilib turib mahalla fuqarolik yig'ini bilan shartnoma qilganmiz deb aytishadi. Keyin qarz hisoblab qo'yishyapti, men chiqindi tashamasam ham degan shuna vajlar keltirishadi. Bunga nima deysiz aka? Shu mahalla bilan umumiy mahalla fuqarolar yig'ini nomidan shartnoma qilish shu qonunda bormi? Qanchalik to'g'ri? Keyin misol chiqindi tashamayapman deganga qarzdorlik yozish qanchalik to'g'ri? Shuni aytib bering. To'g'ri. Hozir ko'pchilik fuqarolar chiqindiga to'lov qilmaydi-da, uyda yuradi. Qachonki uni uyga chiqindidan qarzdorligini so'rab borganda yoki elektr energiyasiga to'lov cheklanib qolgan paytida yoki texnikasini biror mol-mulkini notarius orqali oldi-sotdi qilgan paytda bizni xizmat bilan ro'baro kelyapti. Keyin qiziqyapti, bu nima ekan deyapti. Ko'pchilik men musor bermaganman, nimaga menga qarzdorlik yozyapti deydi. To'g'ri. Bu bizni soha bilan kommunal sohaga to'lov madaniyatini pastligi va qiziqmaganligi oqibatida bo'lyapti. 2019-yildan boshlab o'sha muhtaram prezidentimizda 55-80 Vazirlar Mahkamasining 95-son qarori bilan 765-sonli qarori bilan respublika hududida sanitar tozalash xizmatlari bo'yicha individual shartnoma qilish tartibi bekor bo'lgan. Sabab bitta mahallada 10 ta odam chiqindiga shartnoma qilib musor berardi, 10 tasi bermaydi. 10 ta bermagan odam qayerga tashlaydi? Ular qishloqdagi ariqlar bo'yiga, fermerlar dalalar bo'yiga tashlab ketish holatlari ko'pligi uchun hamma bir xil javobgarligida deb ommaviy shartnoma joriy qilingan. Ommaviy shartnomani tuzib, ichida huquq majburiyatlari bor. Biz qachon kirishimiz kerak, nima ish qilishimiz kerak, fuqaro nima qilishi kerak, huquq majburiyatimiz bor. Buni biz tuzib, mahalla raislariga pochta orqali yuboramiz. Qonun talabi shunaqa.
idoraga yuboramizda har bitta mahallaga xizmat ko'rsatishimizdan oldin 1 oy 2 oy oldin to'liq bularni o'rgatamiz. Tekin pul yig'masdan o'rgatamiz. Chiqindingizni uyda bir hafta saqlaysiz, grafikini qopda saqlaysiz, grafikini ko'chaga olib chiqib qo'yasiz, biz kelamiz, o'zimiz qopda olib to'kamiz, qopingizni qo'yib ketamiz, siz oylik to'lovni to'lab yurasiz deb ommaviy shartnomaning sharti shunaqa endi qisqacha ma'nosi. Shunaqa mazmun mohiyati bo'yicha juda ko'p, bir yuzlab nimaliginiqalarda yig'ilishlar qildim har bitta mahallaga borib. Lekin aksariyat odamlar qilmayotganligi uchun musor bermayapti turgan bo'lsa, pul to'lamayman ekan deb o'ylaydi. Lekin aslida ommaviy shartnoma bo'yicha men o'zim majburiyatim bajarib, yoqilg'i sarflab, ishchi kuchi sarflab, aynan o'sha fuqaroning ishining tagidan o'tyapman. U fuqaro musor bermayapti. Men o'zim shartim, majburiyatim bajaryapman, u bajarmayapti. Unga to'g'ri haq hisoblanadi. To'lov musor bermasa ham. Lekin u fuqaro keyin nima qilyapti-da, uyida to'playapti. Bir to'lovdan qochish maqsadida qaysidir chekkaga, dalalarning bo'yiga, nazoratsiz joylariga tashlab ketyapti. Bu holat ekologiya bo'yicha yangi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 91 moddasi qo'shildi. Noqonuniy joyga tashlash, yoqish, shunaqa holatlarda jarima kelib chiqyapti. Yaxshi, sizni tushundim. Bu prezidentimiz 55-80-sonli qarorlar, 95-sonli Vazirlar Mahkamasi qarori, 765-sonli qarorlarni aholimiz o'qib o'rganib chiqadi. Xudo xolasa yana kelgusida qanaqadir bir savol nimalar bo'lsa murojaat qilishsa sizga yana aloqaga chiqaveramiz. Endi maishiy qarzdorlik ish qolib ketdi masala, qarzdorlik. Yo'q, masalalar ko'p. Mana hozir maishiy chiqindi bilan qurilish chiqindi. Misol mana kecha kunni bir qurilish chiqindisini orqasida ancha muammo bo'lib, muhokamalar bo'ldi ijtimoiy tarmoqda. Endi bu bitta bizda emas, ko'p yurtimizda bo'lib turgan ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqab turgan shu chiqindilarga bog'liq muammolardan bittasi. Qurilish chiqindi bo'lsa, tartibi qanaqa olishdi? Maishiy chiqindini, misol ko'p qavatli uylardagi chiqindi xonalardagi chiqindini qancha muddatda olib ketish kerak? Hovli joylardagini qancha muddatda, davlat idoralaridagini qancha muddatda, keyin qurilish chiqindisi bo'lsa qanaqa tartibda sizlarga murojaat qilish kerakmi? Qanaqa bo'ladi to'lovlar? Nima o'sha bo'yicha ma'lumot bering? Hozir bizning vazifamiz aholiga qattiq maishiy chiqindilar va suyuq maishiy chiqindilarni tashib ketish bilan nimamiz shu. Qattiq maishiy chiqindilar buni ham o'sha qarorlarda 95 da ham yozilgan. Nima qattiq maishiy chiqindiga kiradi. Biz olib ketgan organik, neorganik moddalar, aholidan olgan narsamizni qayta ishlash imkoniyati bo'ladigan chiqindilar. Olib borib zavodlarga plastmassasini, niqasini tarqatamiz, hammasini qayta ishlab olsa bo'ladigan chiqindilarni olib ketamiz. Suyuq chiqindilar, kanalizatsiya nimalarga ulanmagan hududlardagi chiqindilarni tortib ketamiz. Buni ham maxsus texnikamiz bor. Qurilish chiqindilarida agar fuqaroning uyida bo'lsa, uyida ozgina qurilish qilgan bo'lsa, buni bizning maxsus texnikalarimiz olmaydi-da, fuqarolar olmading deb murojaat qilish mumkin. Buning uchun o'sha ommaviy shartnomada ham yozilgan yirik gabaritli shox-shabalar, qurilish chiqindilar ozgina miqdorda bo'lgan bo'lsa, o'sha hududga xizmat ko'rsatuvchi tashkilotga telefon qilish kerak. Uni o'shanaqangi maxsus texnikasi bor. Bir martalik shartnoma bilan unga alohida to'lov asosida xizmat ko'rsatiladi. Qurilish chiqindilarni misol uchun fuqarolar o'zi olib, chiqindi poligoniga olib borib joylashtirar edi. Buning uchun alohida qurilish poligonlari, qurilish chiqindi poligonlari bor. O'sha yerga olib borib to'kish kerak. Bu mana poligonlar bular qabul qilmaydi misol uchun unaqa chiqindilarni. Yaxshi, muddatlari qancha? Ko'p qavatli uylar, hovli joylar muddatlari 2025-yil oktyabrda 648-sonli qaror chiqdi Vazirlar Mahkamasiniki. Bu bo'yicha ilgari 3 kunda bir edi yakka tartibdagi hovlilarga. Hozir bir haftada bir marta yakka tartibdagi hovlilarga, mana ko'p qavatli uylar, domlarga 3 kunda, bir kunda bir marta edi. Hozir 2 kunda bir marotaba xizmat qilish kerak. Ko'p qavatli uylarda chiqindi yig'ish maydonchasi bo'ladi. Shu maydonchadan biz 2 kunda bir to'xtamay olib ketishimiz kerak. Aholiga o'sha haftada bir marta belgilangan grafikni olib ketamiz. Ko'p qavatliniki ham bir haftada bir marta, hovli joyiniki ham bir haftada bir marta. Yo'q.
ko'p qavatli uylarga 2 kunda bir marta. 2 kunda bir marta. U ko'p qavatli uylarda mana men o'zim ham ko'p qavatli uyda istiqomat qilaman. Haligi bir idishlar qo'yishdi, men ko'p haligi taklifini berganim. Shu idish qo'ysa osonroq bo'ladi. Haligi chiqindi tashlash ham tartibli bo'ladi. Hamma joyga tashlab ketavermaydi degan haligi maqsadda. Buni shu idishlar o'rnatishni ham bir o'ylab nima qilyapsizlarmi, rejalashtiryapsizlarmi? Siz o'zi bizni sohamizni yaxshi bilar ekansiz, kim muammolarimiz. Hozir ko'p qavatli uylarda muammosi bor. Menga ham bog'liq bo'lmagan muammo bor. Fuqarolarga ham bog'liq bo'lmagan muammo bor. Prezidentimizda 37-30 farmonlari chiqqan, bir 6 yil, 7 yil oldin chiqqan. Shunaqa farmoni chiqqan. Undan keyin yana bir 5 ta 6 ta prezident tomonidan chiqarilgan normativ hujjatlarda aniq yasni ko'rsatib qo'yapti. Ko'p qavatli uylarni quruvchilari, domlar qurish hozir bizda misol uchun jadallashib ketdi-ku. Quruvchilar domni quryapti-da, unga birinchi bitta masala qo'yapti. Qachonki avtoturargohi bilan chiqindi yig'ish maydonchasini qurib bermasang, uni foydalanishga qabul qilinmasin deyilyapti. Ular loyiha tayyorlayotganda ham bundan xabari bor. Lekin hozir quruvchilarimiz birorta joyda chiqindi yig'ish maydonchasini qurmagan. Qurmaganligini oqibatida men u fuqaro musor tashlashni bilmaydi, qayerga tashlashni bilmaydi-da. Olib borib bitta domni oldiga tashlasa, u domdan chiqib bu yoqqa deydi. Men konteyner quraman, meni majburiyatim konteyner bilan ta'minlash. Faqat qayerga ta'minlashni bilmayman. Joy yo'q, belgilangan joy yo'q. Mana yaqinda bosh vazir o'rinbosarining qarorlari ham chiqdi. Qayta ko'rib chiqinglar, quruvchilar qurganmi, qurmaganmi. Men misol uchun Rishtonda qurmagan bilaman. Bog'dodda ham qurilmagan. Ko'prikda ham juda ko'p qurilishlar bo'lgan, chiqindi yig'ish maydonchasi yo'q. Shuning uchun men qayerdan musor olishimni bilmayman. Fuqaro qayerga tashlashini bilmaydi. Bu aniq MSK haligi qarorlarda to'shin yozilgan. 100 metr uzoqlik, 10 metr yaqinlik qanaqa shaklda bo'lishi kerak. Shuni qurib bersa, men aytgan misol uchun 5 ta 10 tadan 200 ta xonadonga bitta chiqindi yig'ish maydonchasi bo'lishi kerak. Deylik Bog'doddagi Gulistonmi, Feyda yo'q. Shuncha dom bor, lekin chiqindi yig'ish maydonchasi yo'q. Qurilmagan. Men o'zimdan o'zim kichik bitta firma borib bitta joy belgilab, 3 ta joyga qurib ko'rdim, 3 dan ko'chirib yuborishdi. Quruvchini majburiyatini obyekt qabul qilayotgan paytda qurilishni nazorat qiladigan organlar so'ramaganligi oqibatida menimcha qurilib ketyapti. Shu narsa qolib ketyapti. Aytdagi odamlar hali ham masala bo'lyapti, musor masalasi. Menga ko'p murojaatlar kelib tushadi. Men hozir bermoqchi bo'lgan savollarimga juda ko'p o'zingizni nimalaringiz bilan, javobingiz bilan hammasiga javob berib o'tib ketib qolyapsiz-da. Bu masala ham bor edi o'zi aslida. Men sizga shu savolni berishim maqsad. Endi yerda ko'p quruvchi tashkilotlar nima qilgan? To'g'ri, o'sha qabul qilgan, nazorat qilgan idoralar buni nima qilish kerak edi? Yaxshi, buni biz Bog'dod tumani hokimligiga bir alohida murojaat qilib chiqamizda. Bu shu aholiga nechta qilinish kerak bo'lsa, chiqindi tashlash joyi belgilangan tartibda o'shani qildirishga harakat qilamiz, xudo xolasa. Endi mana 700 million oyiga o'rtacha tushum bo'lyapti. Men qabul qilganimda 40-60 million tushum bo'lardi deyapsiz. Shu 700 milliondan Bog'dod tumaniga necha foizi, qanchasi bir yana ham bir tartibga solish uchun, buni shu o'zlaringiz sohalaringizni rivojlantirish uchun sarflanyapti bu pullar? Hozir o'rtoq hisobda 4-5 milliard so'm tushum bo'layotgan bo'lsa, endi firma nimamiz bo'yicha, korxona bo'yicha. Bundan pullarni hisoboti haligi toza hududdan qabul qilgan texnikalarimizni bo'lib to'lash bo'yicha 10 yillik dogovorimiz bor. Bu bo'yicha misol uchun bu oyda 2 milliard, 2,5 milliard pul to'ladim texnikalarda, lizingda endi bu. 10 yilga bergan. 2,5 milliard bunga to'ladik. Bundan tashqari debitorlik, eski toza hudud payti shakllangan debitorlikka to'lanadi. Keyin 1 milliarddan ziyodroq soliq to'lovi bor. 1,5 milliardga yaqin ish haqi 1,5 milliarddan oshiq ish ishlamasi bor. Lekin tumanga deylik hozir chiqindi yig'ish maydonchasi 5 dona qurishim kerak. Men tuman uchun o'zim majburiyatim bor. Men uni yuqori turuvchi o'zimiz tashkilotlarga shuni 25 ta qurishga ruxsat so'raganman, chunki domlar qurilishi ko'payib ketyapti. Bu meni o'zimni shaxsiy hisobimizdan qurishga.
Faqat menga yer ajratib bersin kadastr bilan. Misol uchun bino inshooti sarflashim uchun, pul sarflashim uchun egalik huquqim bo'lishi kerakda. Ikkita qurdik, egalik huquqimiz bo'lmagani uchun unga majburiyatimizga ham hisobga o'tmadi, investitsiyamizga ham o'tmadi. Shuning uchun viloyat hokimiyatiga, tuman hokimiyatiga muntazam yozaman. Yer egalik huquqi bilan qilib bersa, men qurib beraman. Yaxshi, siz bu masala bo'yicha hali xat bilan chiqqangiz yo'qmi hokimliklarga? Va har doim chiqib turaman. Agar shu masala bo'yicha chiqqan xatlaringiz bo'lsa, Telegram orqali tashlab bersangiz, men Telegramdan sizga yozib qo'yaman. Biz ham o'zimiz tomonidan qanaqa bir yordam kerak bo'lsa, sizga joy ajratilishi bo'yicha, siz bizni aholiga bir normal xizmat qilishingiz bo'yicha biz tomonidan qanaqa yordam kerak bo'lsa, biz ham qilamiz. Bu endi ijtimoiy masala, muammo, bu xalqimizni shu yaxshi yashash sharoitlarini yaxshilash bo'yicha bitta bu ham nimasi? Buni qilish kerak, bu joylarni shu qonun qoidasi bo'yicha qilish kerak. Ertaga sizlar pul sarflab etga u nimalarni kiritish, balanslaringga olishlaring uchun tuman hokimligi ham shu o'zidan yordam qilish kerak vakolat doirasida. Endi mana ko'p fuqarolardan shu murojaatlar kelib tushib qoladi. Endi haligi qishloq sharoitida qopimni bo'shatmasdan olib ketib qolyapti, yo qo'pol muomala qilyapti, yo bo'lmasa meni shotimga emas, meni hisob raqamim umuman boshqacha hisob raqam bilan meni telefon nomerimga xabar kelyapti, qarzdorsan degan. Meni qarzim yo'q aslida. Deydi, hali qishloqdan o'slarni idoralaringgacha yetib borolmayapti. Bu muammolar ko'tarib, shunga kimga murojaat qilish kerak shunaqa muammolarni yechimini topish uchun? Shu hozir savollarga tushundim. Savollarning yechimi fuqarolar bilan bizni doimiy aloqamiz yo'qligini oqibatida hamma fuqarolar bilan gaplasholmaymiz. Sabab ishchi kuchimiz kam dedim, yetishmayotganligi sababli. Qoplarni bo'shatib ketish majburiyatimiz bor. Hech qachon qopni olib ketmaymiz, misol uchun. Hali yetib o'tib ketdingiz uni gap to'g'risida. Detallar, huquq majburiyatlarimiz bor. Buni fuqaro ham o'zini huquqini bilmayotganligi bizni fuqarolar aytadi, qo'pol muomalada bo'ladi. Sababi bir-birini tushunmagan. Sampin normasi bo'yicha bir kishi bir kunda 850 grammdan tumanlarda 1 kilogramgacha chiqindi chiqaradi. Ba'zi xonadonga kirsangiz, faktiski o'sha Sampin normasi bo'yicha 2 qop, 3 qop musor bo'lishdi o'rniga 10 qop, 20 qop chiqyapti. Lekin aynan bizni musorni bermayapti. Haligi chiqindi, sprindilarni, shunaqa narsalarni olib berishdi. Keyin u mumkin emasda bir-biri bilan tortishib, tushunmovchilik bo'lyapti bir-birining o'rtasida. Keyin agar yana bitta nima gapingiz bo'ldim. Misol birarga aholimizdan 1 oy, 2 oylab kelmayapti, yo'qsa ko'chamizni yarmini olib bizgacha qolib ketyapti, 2 oy bo'ldi degan aniq faktlar bilan borda menda murojaatlar. Shu masalalar bo'yicha shularni yechimini qilish bo'yicha o'sha aniq bir Telegram gruppami, bir haligi yo bir telefonmi postoyan ishlaydigan murojaatlar bo'yicha bir bo'limlaring bormi shuni? Bor, ishonch raqamlar bor. Hozirgi masalalar bo'yicha yana o'sha eski nimamizga qaytib kelamiz. Hammasi bir-birimizni huquqimiz bilmaganligimiz orqasidan. Agar deylik ko'chaga 1 oy, 2 oy kirolmadik. Endi meni qanaqa sababda kirmaganligim force majorga tushmaydi. O'zimga bog'liq bo'lib, texnikam buzilib qolib yoki o'zimda aybim bilan unga kirolmasak, hududga kirolmasak, ko'rsatilmagan xizmat uchun to'lovlar qabul qilinmaydi degan normalarda belgilab qo'yilgan. Buni fuqarolar qanday tartibda qayta hisob-kitob qilishga erishadi? Bu mahalla raislari ishtirokida, misol uchun har tomonlama bizga bir marta o'sha xonadonni egasi kelish kerak idoraga, kelib, chunki kommunalnikaga o'zi to'laydi-ku bu. Kelib, qani mendan qancha pul olyapsan, ta'rifingni kim belgiladi, necha kishiga olyapsan deb so'raydi. 10 kishiga yozilyapti desa, men 2 kishimizku, qizim turmushga chiqib ketgan, falonchi vafot etgan, bunisi o'qishda o'qiyapti desa, shularni o'sha sabablarni kiritib, pererashot qilib, qayta hisob-kitob qilib bersa bo'ladi. Agar 2 oylab kirmagan holatlari bo'yicha ham kelsa, o'zini ilovalari bor, mahalla raislari 7 bilan qo'l qo'yib bersa, buni ham qayta hisob-kitob qilinadi. Ko'pchilik shu narsalarni idoraga kelmaganligini oqibatida qolib ketyapti. Endi mana bloklarni, svetlar bloklanib qolyapti. SMSlar har xil bo'lib qolishiga ham sabab shu.
bir marta ham o'sha fuqarolar kelib qiziqib ko'rmagan kommunalka bilanda. Nimaga olyapsan boshqa deb so'ramaganining orqasidan shunaqa nimalar kelib chiqadi. Qarzdorlik masalasi bo'yicha buni tushundik. Rahmat. O idoralaringni Bog'dod tumani, shu Bog'dod markazida, Bog'dod shaharchasida joylashganmi? Endi u ko'cha nomini, uy manzilini bilmayman. Bunga xudo xolasa mana siz aytganingiz bo'yicha borishadi yo bir telefon orqali bog'larni bu masalalarni ham yechimini qilamiz. Qarzdorliklar, bermay turgan qarzdor, misol yillab bermagan fuqarolar qarzdorligi bo'yicha hali o'zingiz aytmoqchi bo'luvdingiz, men boshqa gap bilan nima bo'lib ketib qoldim, shu qarzdorlik bo'yicha aytib o'tsangiz qanaqa tartibda undiriladi bu? To'g'ri aytyapsiz. Hozir bizda jiddiy muammomiz korxonamizda haligi muammolar ko'payib ketyapti. Sabab aholidan bo'lgan, tashkilotlardan bo'lgan debitor qarzdorligim ko'payib ketyapti, undirolmayapman. Masalan uchun meni korxonam bo'yicha 38 milliardga yetdi. 38 milliardga. Bog'dod tumanida 7 milliarddan oshib ketdi debitor qarzdorlik. Debitor qarzdorlik oshib ketdi. Sabab hududlardan odamlarni to'lov qilmayotganligi, to'lov nimasi, men unga borib odamlarga tushuntirib to'lov qilgizish uchun ishchi kuchim kamligi. Shuning orqasidan debitorlik oshyapti. Debitorlik undirolmayotganim uchun men rivojlanib bir ikki qadam tashalmayapman. Hududlarga bunaqa MSP konteynerlar bilan ta'minlashim, boshqa masalalarim menga shunaqa ta'sir qilyapti. Bu bo'yicha hokimiyatga ham, boshqa tashkilotlarga ham hamkorlikda ishlash bo'yicha ko'p takliflar beryapmiz. Buni prokuratura yordam beryapti. Zo'r takliflar bor. Hokimiyatlarga yetkazyapman. Debitorlikni qisqartirsak, hamma tumanga ham foyda, menga ham foyda, har tomonlama. Buning uchun xatlovni amalga oshirishga yordam berish kerak. Hokimlik, ya'ni mahalla uyushmalari bilan. Agar bir oy ichida xatlov qilishni yakunlasak, bizda debitor ham shakllanmaydi. Haligi noreal qarzdorlik ham bo'lmaydi. Birovlarga SMS ketib qolish, birovni shoti birovga, hali ikkilamchi bitta xonadonda 2-3 ta shot ochilib qolishlar. Shularni hisobiga o'zi norealliklar milliarddan oshiq noreallik chiqib ketadi. Biz bilmaymizda kimnidir uyida u odam vafot etganmi, hech kim yashamayaptimi, qachon bizga ishi tushib kelmaguncha bilmayapmiz. Bu noreal bo'lib yotibdi-da. Shunga ommaviy xatlov qilaylik dedim. Hali yuqorida aytdim, 5 milliongacha inspektorga beryapman bitta hudud uchun dedim. Xuddi shu masalaga agar har bitta mahalladan o'zini fuqarosi mahalla raisiga bitta mahallani yaxshi biladigan odamini bersa, o'sha mahalladagi barcha masalalarni yechadi. Kim o'ldi, kim ketdi, hamma yo'qda hisobini qilinadi. Ba'zamizda bir xil olib yuriladi. Shu debitor ham oshmaydi, meni ishim ham yuradi, har tomonlama maqsadga muvofiq. Hozir bitta odam boshiga hisoblanadi sizlarda chiqindini to'lov. Bir kishiga hozir tariflar o'tgan yildan boshlab xalq deputatlari bilan kengash tomonidan tasdiqlanyapti, o'rganiladi. Har bitta tumanda alohida bunaqa holatlarni o'rganib turib, hozirgi tarif tumanlarda 6.000, shaharlarda 7.000. Keyin endi soliq qo'shildi, xabaringiz bor, o'tgan yildan 24-yildan bir kishiga 6.500 so'm bo'lib qolyapti. 6.480 so'm hisobiga 6.500 so'm bir kishiga bo'lyapti bir oyga. Agar sizlarda mana boshqa idoralarda kuzatiladi, oldindan to'lasa narx-navo oshgan taqdirda ham eski narxda hisoblanadi qaysidir idoralar. Sizlarda ham shunaqa bormi? Bor, shu tartib bor. Boshqa imtiyozli holatlarimiz ham bor. Misol uchun, endi bu korxonaga tushumlar bo'lgandan keyin o'zimiz haligi soliqlar to'lagandan keyin qanchadir qismi bizda qoladi. Shuni hisobidan misol uchun mahalla raislar bizga qanchalik hamkorlikda yordam bersa, uni ham hududidagi kam ta'minlangan daftarda turadiganlar fuqarolar bo'yicha biz ham imtiyoz qilib berish anaqamiz bo'ladi. Imkoniyatimiz bo'ladi. Yaxshi, Mirzolim aka, nechinchi yilsiz? Men birinchi marta gaplashyapmiz. 86man. Bizdan yosh ekansiz. Men bilan mana suhbatda bugun telefon orqali suhbatlashyapmiz. Endi bilmayman, yana birorta men tomonidan berilishi kerak bo'lgan savollar balki qolib ketgandir. Balki siz aytmoqchi bo'lgan bir yana bir ma'lumotlaringiz bordir. Bu vaqtimiz ham uzoq bo'lib ketib qoldi. Yana xudo xolasa ko'rishsak yana bir qator ko'p masalalar bor, yordam beradiganligini yetkazadigan xalqqa. Bir agar imkon topsangiz ko'rishib ham gaplashamiz. Bo'ldi, xudo xolasa ko'rishib gaplashib, buni ham bir aholiga yetkazishga harakat qilamiz. Bugun mana
13-yanvar 2026-yil Agro Rishton ta'mir servis mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari Nurmatov Mirzo Olimjon bilan mana suhbat bo'ldi. Bu suhbatdan xudo xolasa ko'pchilik aholimiz eshitib o'ziga yarasha manfaat, ma'lumot olsa biz xursand bo'lamiz. Sog' bo'ling Mirzo Olimjon, xudo xolasa ko'rishib gaplashib, yana bir qolib ketgan masalalar, bir yangiliklar bo'yicha xudo xolasa kelgusida rejalashtirib, tez kunlarda uchrashib gaplashamiz. Salomat bo'ling. Men nomerim shu, qanaqa xizmat bo'lsa aloqadaman men ham doim. Xo'p, rahmat. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat. Vaqt ajratganingiz uchun. Xo'p, rahmat.